Bayramlar muborak deya kelin-kuyovlarimizni O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan artistlar Furqatjon Ashuraliyev hamda Elmurod Ahmedovlar qarshi olishdi. Qo'linglar bo'sh bo'lsa, bitta chiroyli guldiroz olqishlar kelin-kuyovlarimizga. Azizlar, hozir yoshlarimizni qonuniy tarzda nikohdan o'tkazish uchun davramizga tashrif buyurgan soha vakilasiga mikrofonni tutqazaman. Undan keyin esa kechamizning rasmiy qismini boshlasak bo'ladi. Bugungi oqshomga olis yaqindan yaxshi niyatlaringizga qadam ranjitayotgan barcha mehmon va mezbonlarimizga o'zbegimning eng qutlug' kalomi assalomu alaykum deya murojaat qilgaymiz. Sog'lik, salomatlikda, tinchlik, xotirjamlikda ushbu faizli xonadonda sizlarni ko'rib turganimizdan g'oyat mamnunmiz. Ijozatingiz ila bugungi baxt tantanasini ochiq deya e'lon qilamiz. Assalomu alaykum aziz muhtaram mehmonlar, xonimlar va janoblar, yilib yugurib xizmatda bo'layotgan mezbonlar hamda shahrimizning aziz mehmonlari. Omon-omonmisiz, omonmisiz deymiz, bormisiz deymiz. Yaxshi mana shunday bir to'y hashamlar, shodiyonalar bor o'zbegimning xalqida. Sizlar bilan eson-omonlikda, tinchlik, xotirjamlikda va eng asosiysi inson uchun muhim hisoblangan sihat-salomatlikda dorilamon zamonlarda ko'rish turganimizdan bag'oyatda xursandmiz. Azizlar, bugun yurtimizdagi hurmati ulug' insonlarning farzandlarining ajoyib bir shodiyonalarda sizlar bilan diydor ko'rish baxti barcha-barchamizga nasib etdi. Azizlar, mana shunday chiroyli kuzgi oqshom bugun sizu bizni ushbu aziz maskan o'z bag'riga jamladi. Ishonchim komilki, mana shu kun nafaqat kelin va kuyovlarimiz, balki ushbu kechada ishtirok etib turgan barcha mehmon va mezbonlarimiz uchun eng unutilmas sahifa sifatida tarixga muhrlanadi. Darvoqa, hozirgina mana kelin va kuyovlarimiz ushbu xonadonga qadam ranjida qilishdi. Qandaydir faiz va shukuh kirib ketdi ular bilan birgalikda. Ishonchim komilki, tantanamizning so'nggi daqiqalariga qadar mana shu faiz sizu bizni tark etmaydi va qolaversa san'atxon agarda kalendarga nazar solgan bo'lsangiz, bugun juda ham chiroyli raqamlarni uchratgansiz. 10 10 20 20. Menimcha hech qachon unutilmaydigan sanalardan birida to'ylar bo'lib o'tyapti yoshlarimizni va albatta ushbu bugun sizga olam-olam quvonchlarni hadya etsin. Bugun to'y egalari hamda kelin-kuyovlar yashirmaymiz, hattoki biz san'at vakillari ham orziqib kutgan hayajonli, go'zal, baxtli daqiqalar bir lahzada barchamizning ko'z o'ngimizda sodir bo'ldi. Kechamizning baxtli kelin-kuyovlari davramizga tashrif buyurib, o'zlari uchun ko'rib turganingizdek maxsus qilib, go'zal qilib, betakror qilib bezatilgan baxt taxtiravonidan munosib o'rinlarni egallashga ham ulgurishdi. Bugun ikkimiz omon-omon dasturining ikki boshlovchisi Rustambek hamda San'atxon to'ylar muborak bo'lsin deya qayta va qayta qutlar ekanmiz. Tilagimiz bitta, u ham bo'lsa yoshlarimiz baxtli, saodatli bo'lib o'zlaridan ko'paysin. Albatta, mana shu lahzalarda bugungi kechamizning qisqacha anonsi haqida to'xtalib o'tmoqchiman. Ya'ni bugun zerikishga umuman imkoniyat ham, fursat ham bo'lmaydi, chunki bir-biridan jozibador raqslar, go'zal taronalar, qolaversa estradamizning eng yorqin vakillari sizlar uchun o'zlarining ijodiy tuhfalarini yo'llashadi. Shunday ekan, qulayroq o'rnashib olasiz azizlar. Qolaversa, yozilgan chiroyli dasturxonlarimiz ham sizga muntazir. Noz ne'matlarga e'tibor qaratasiz, ishtahangiz yoqimli bo'lishini chin qalbdan tilagan holda kechamizning badiiy qismini ijozatingiz ila davom ettiramiz. San'atxon, meni nazarimda mana shu pallada bir chiroyli raqs bilan boshlasak ma'qul bo'lsa kerak. Juda ham to'g'ri, shunday ekan kutilgan daqiqalar yulduzli san'at vakillarimizning tashrifi ko'zda tutilgan. Biz hozir mamnuniyat bilan davramizda shay turgan go'zal raqqosa qizlarimizdan chiroyli bir raqsni e'tiboringizga havola etamiz. Demak, davramizda mo'jiza raqs ansambli. Kutib oling. To'ylar muborak bo'lsin. Olqishlaringizni darak tutmaysiz. Mo'jiza raqs ansambli, biz ular bilan xayrlashmaymiz. Hali oldinda yana bir qancha jozibador raqslar bilan kechamizni faizga to'ldirishadi. Bugun baxt kitobiga ismlari oltin harflar bilan bitilgan juftligimiz Shohruxjon hamda Umidaxonlarni takror va takror muborakbod etib qolamiz. Ishonchim komilki, yaqin orada yaratgan Parvardigor o'z xazinasidan ularga xuddi o'zlariga o'xshagan aqlli, xushli, solih zurriyotlarni ato aylaydi. Qolaversa, mana shu kelin va kuyovlarimizni dunyoga kelishlariga, tarbiya topishlariga, unib o'sishlariga sabab bo'lgan ularning ota-onalarini ham bugungi orzular ushalgan, duolar ijobat bo'lgan kun bilan samimiy qutlab qolamiz. Juda ham to'g'ri, shunday ekan, bugun eng
chiroyli niyatlarni murodbaxsh kunlarda, chillaxonalarda, Shohruxjon hamda Umidaxonlarga, ularning ota-onalariga, qarindoshlariga biz yo'llashdan aslo charchamaymiz. E'tibor beradigan bo'lsak, Rustambek bugungi shodiyonada to'y egalari, kelin-kuyovlarimiz uchun mana shu manzil makonda begona insonni o'zi yo'q ekan. Chunki ular o'zlari yaxshi ko'rgan, hurmat qilgan va eng asosiysi yuraklariga yaqin olgan eng yaqin yaxshi insonlarni baxtli kunlariga taklif qilishgan, ularning chiroyli bir suhbatlaridan, tabriklaridan bahramand bo'lishga muyassar bo'lib turishdi. Ana shunday qalbidagi samimiy niyatlarni qo'shiqlari orqali ham kelin-kuyovlarimizga armug'on etishga shay turgan mezbon ijodkorlarimiz bor. Albatta, biz ularni davramizga taklif etar ekanmiz. Ishonchim komilki, ular tomonlaridan kuylanadigan mehru muhabbatga to'la bo'lgan qo'shiqlar bugungi salqin oqshomni yanada qaynoq otashin daqiqalarga boyitadi. O'zbek estradasining eng yuqori reytinglarida o'zlarining muxlislarini, ko'ngillarini xushnud aylashda davom etayotgan estradamizning jozibali juftligidan tashkil topgan Farhod va Shirin bugungi oqshomning mezbon ijodkorlari. Qo'lingiz bo'sh bo'lsa, mana shu ajoyib san'atkorlarimizga bitta chiroyli qarsaklarni taqdim etamiz. Farhod va Shirin kechamizning mezbon ijodkorlari bir-biridan tarovatli bo'lgan taronalarni bizga taqdim etishdi. Minnatdorchilik bildiramiz. Albatta, ularning siz uchun atalgan musiqiy tuhfalari bisyor. Hozir esa biz kechamizning yulduzli onlarini ochiqda e'lon qilsak bo'ladi. O'ziga xos chiroyli bir gala konsert shouni guvohi bo'lamiz. Yuqorida ta'kidlab o'tganimizdek, estradamizning eng yorqin vakillari, eng yorqin hitlarini bugun kelin va kuyovlarimiz qolaversa siz u bizga taqdim etishadi. Juda ham to'g'ri, barchangizga ayni daqiqalarda esa yoqimli ishtaha va bugungi oqshom davomida esa yuqori a'lo kayfiyat hamroh bo'lishini tilab qolamiz. Demak, yuqorida va'da qilinganidek kutilgan yulduzli san'atkorlarimizning tashrifi boshlandi. İlk mehmon san'atkorimiz O'zbekiston Respublikasi xalq artisti, el sevgan, elni ardoqlagan, xalqimiz juda ham bir sevib tomosha qiladigan muxlislari juda ham ko'p ijodkorimiz Gulsanam Mamazoitova qarshi olamiz. Olqishlaringizni darig' tutmaysiz. Gulsanam Mamazoitovaning eng chiroyli qo'shiqlari. Faqatgina siz uchun azizlar. Rahmat. Kelin va kuyovlarimizni ham yana bir bora samimiy muborakbod etgan holatda fursatdan unumli foydalanib, mana shu kechaga kelib ketgan barcha mehmon va mezbonlarimizga xizmatda bo'lgan xizmatdagi bo'lgan aziz oshpazlarimizga qolaversa bugun mana shu kechamizni chiroyli o'tishni hislar boshlagan barcha san'atkorlarimizga, foto va video tasvirchilarimizga, chiroq ustalari, ovoz rejissyorlarimizga, hamma-hammangizga cheksiz minnatdorchiligimizni izhor etganimiz holatda kechamizga yakun yasaymiz. Azizlar, sizlar bilan yarashiday bayram tantanalarida shodiyonli kunlarda uchrashguncha omon bo'ling. Yana bir bora to'ylar muborak bo'lsin. Yor-yor sadolar asnosida kelin va kuyovlarimizni kuzatib qo'yamiz.